joriy yilning 29 aprel va 5 may kunlari o'tkazilgan video selektor yig'ilishida o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev tomonidan koronavirus bilan bog'liq vaziyat ijobiy tomonga o'zgarib borayotgani bois karantin talablarini bosqichma bosqich yengillashtirish bo'yicha topshiriq berildi shundan kelib chiqib respublika maxsus komissiyasining axboroti e'lon qilindi unga ko'ra karantin cheklovlari joriy yilning 8-maydan boshlab 3 ta toifaga kiruvchi hududlarga ajratilib bosqichma bosqich bekor qilib boriladi axborotga muvofiq hududlar qizil sariq va yashil toifaga ajratilmoqda qizil toifadagi hududga oxirgi 14 kun ichida koronavirus infeksiyasiga chalingan shaxslar aniqlangan hududlar ya'ni qoraqalpog'iston respublikasi andijon namangan farg'ona samarqand toshkent buxoro va sirdaryo viloyatlari kiritilmoqda bunda qizil hududda mavjud karantin cheklovlari saqlab qolinadi qizil hududga kiruvchi viloyatlarda oziq ovqat mahsulotlari savdosiga shuningdek noziq ovqat mahsulotlarining chakana savdosiga va bundan tashqari o'sha belgilangan tartibdagi k ko'p qavatli uylarda yashovchi fuqarolarga o'sha uh, uylarning uh, atrofida belgilangan karantin qoidalariga rioya etgan holda sayr qilinishi ham uh, ruxsat berilmoqda sariq toifadagi hududga esa oxirgi o'n to'rt kun davomida koronavirus infeksiyasiga chalingan shaxslar aniqlanmagan biroq ushbu kasallikka chalingan va davolanayotgan shaxslar mavjud bo'lgan hududlar ya'ni surxondaryo va xorazm viloyati hamda toshkent shahri kiritilmoqda axborotga ko'ra sariq hududlarda ayrim cheklovlar saqlab qolinadi qizil hududga nisbatan qo'shimcha uh, ravishda ushbu hududlarda o'sha go'zallik salonlarini yoki o'sha sartaroshxonalar faoliyatiga ham ruxsat berilmoqda sariq hududga kirituvchi viloyatlarda eng muhimi o'sha yo'nalishsiz taksilarda belgilangan karantin qoidalari asosida yo'lovchi tashishga ham ruxsat berilmoqda uchinchi yashil toifadagi hududga koronavirus infeksiyasiga chalingan shaxslar aniqlanmagan yoki aniqlangan shaxslar to'liq sog'aygan hududlar ya'ni navoiy jizzax va qashqadaryo viloyatlari kiritilmoqda jumladan ushbu hududlarda o'sha istirohat bog'lari hamda parklar faoliyatiga ruxsat berilmoqda bundan tashqari fuqarolar yashil toifaga kiruvchi hududlarda shaxsiy avtotransport vositalarining harakatlanishiga ham ruxsat berilmoqda axborotga muvofiq avtotransport vositalarining stikersiz shuningdek mototransport va velosipedlarning harakatlanishiga yashil hududlarda ruxsat berilmoqda sariq va qizil hududlarda esa avtotransport vositalari stikersiz har kuni nol yettiyu nol noldan o'nu nol nolgacha o'n yettiyu nol noldan yigirmayu nol nolgacha harakatlanishi mumkin shunday bo'lsada sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilish ya'ni fuqarolarning tibbiy niqobdan foydalanishi va ijtimoiy masofani saqlashi bo'yicha talablar barcha toifadagi hududlar uchun saqlab All another.